Так, bugungi ishimizning birisi ne bo'ladi hozir? Так. Black Piano цвет da включатель дің несі, включатель дің орны, кейін көріп тұрғаныңыздай есік açış ручкасы, міне. Мына комплект, и bu yoqda mынакей комплектте обшивкамыздың мына жайы. Қазір құдай қаласа шуларны қыстырып береміз. Обшивкамызды чечип алдық. Қазір бұланы алдықтан сверлить қылып, ну, примерно мына шундайрақ болып көрінеді, құдай қаласа. Действительно boshqacha bo'ladi ekan. Agar bu yerda ne ham bor ekan, bu chastam kolonkaning ustida setkasi. Agar buni ham olsam, menimcha kombinированный zo'r chiqadi. Videoga bir like bosib ketamiz. Yana shunday xizmatlar bo'lsa, xabarlashaversa, o'zimizdan bitadi.